Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Velosipedlarimizni обзор qilishda davom etamiz. Eslatib o'taman, ushbu velosipedlarimiz barchasi Germaniya davlatidan keltirilgan. Yevropaning barcha turdagi velosipedlari, eslatib o'taman, mavjud. Bemalol velosiped bazamizga tashrif buyurib xarid qilishlaring mumkin. Ushbu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Bundan tashqari O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatimiz mavjud. Instagram sahifamiz hamda YouTube tarmog'imizga obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xohlasa zo'r-zo'r velosipedlar скидка ga qo'yib chiqaramiz. Videolar ham birinchi bo'lib chiqib qoladi. Скидка narxda xarid qilishlaring mumkin bo'ladi. Bundan tashqari qanaqa velosipedlaring bor desalaring, juda ham kuchli velosipedlarimiz mavjud. Bir-biridan zo'r. Bundan tashqari velosipedlarimizni birinchi kuzov buqalar ham juda ham ko'p. Shu velosipedlarda birma-bir обзор qilib o'taman. Xudo xohlasa yoqadi degan umiddaman. Kimga shunaqa Germaniyadan keltirilgan 2 yil garantiyasi bor velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Velosiped holati bilan bitta tanishib qo'ysalaring, velosipedlarning qanaqa farqi bor boshqa velosipedlardan desalaring, holati idealligida hamda garantiyasida farqi bor. Shu velosipedimiz nomi Tinger, razmerlari 28, skor soni 3 ta hamda oyoqda tormoz, diskalar dur alyumin, spisalar esa nержавейка bo'ladi. Yoritish tizimi galogen. Ramalar to'liq temir. Vinislari esa Grass Vinis, o'zlaringga moslashtiring bo'ladi. Shu velosipedimizga faqat obunachilar uchun juda ham ajoyib narx belgilaganmiz. Atagi 1 500 000 so'm. Hamda eslatib o'taman, 2 yildan 3 yilgacha garantiyalari mavjud. Shu velosipedimiz California, razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Juda ham tezkor velosipedlardan bittasi. Narxlari ham ajoyib chiqqan. Sistemasi Shimano, yaponskiy. Velosiped holatini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyasi bor. Shu velosipedimiz atagi 1 200 000 so'm chiqqan. Kimga ma'qul kelsa, bemalol kelib velosiped bazamizdan xarid qilishlari mumkin. Shu velosipedimiz nomi Raykes, razmerlari 28, diskalar dur alyumin, ramalar to'liq temir, juda ham mustahkam. Sistema polni Shimano Diore sistemasi. Egalari Gelvi. Bakrishkalarga e'tibor bersalaring, Schwalbe Marathon Plus antiprokol. Yo, samras qatar qo'ysalaring ham teshilmaydi. Velosipedimiz holat o'rta holatda. Ishga borib kelgani yoki yoshlarga bemalol mos keladi. Shu velosipedimiz yoritish tizimi galogen bo'ladi. Shu velosipedimiz narxi atagi 1 200 000 so'm. Kimga yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Velosiped bazamizga tashrif buyurib, turli xil velosipedlardan tanlab xarid qilishlari mumkin. Ushbu velosipedimizni razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta hamda tormoz tizimi qo'lda. Egalari Gelvi, juda ham mustahkam. Diskalari yonib turibdi. Diskalari nержавейка. Galogen faralari, stoplari, sistema Shimano. Velosipedni yaqinlashtirib ko'rsataman. Holat idealniy holatda. Pokrishkalariga kelsak, Schwalbe Marathon Plus antiprokol. Samrez qatirib qo'ysalaring ham dam qo'yib yubormaydigan pokrishkadan, xudo xolasa maza qilib minasizlar. Egarlari Gelvi egar, Gollandiyaniki. Kimga shunaqa puxta, sifatli velosiped kerak bo'lsa, bizni velosiped bazamizdan topish mumkin. Shu velosiped ham xuddi o'sha velosipedlardan biri. Shu velosipedimiz narxi atagi 1 350 000 so'm. Kimga ma'qul kelsa kelib, velosiped bazamizdan xarid qilishlari mumkin. Arzonroq velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedimiz razmerlari 26, diskalari dur alyumin, 2 qavatli, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, galogen faralari mavjud. Shu velosipedimiz ramalari to'liq dur alyumin bo'ladi. Yoshlar bor, bemalol maza qilib minishadi. Xudo xolasa 2 yil garantiyalari bilan atagi 700 000 so'm faqat obunachilar uchun. Obuna bo'lib qo'ysalaring, xuddi shunday velosipedlarda ko'proq obzor qilib, ko'proq skidkaga tushirishga harakat qilamiz. Ushbu velosipedimiz nomi Rabinik, razmerlari 28. Maestroda otasi hisoblanadi ushbu velosipedimiz. Maestro modelini bitta ko'ringlar. Bunaqa velosiped, bunaqa holatda velosiped juda ham kam. Ko'rgan bo'lsalaring, charxlarigacha yangida turibdi shu velosipedimiz. Birinchi kuzov velosiped minaman degan obunachilar uchun taklif qilamiz. Holatlari 98% yangida. Skor soni 7 ta. Razmerlari 28. Diskalar duralumin pistonli bo'ladi. Spisalari esa nerjaveyka. Shu velosipedimiz nasoslarigacha turibdi. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olishi mumkin. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Bemalol dastavka xizmatimizdan foydalanib, o'z manzillaringga jo'natirsalaring bo'ladi. Biz esa xizmatlaringga har doim tayyormiz. Shu velosipedimiz nomi Greens, razmerlari 28, skor soni 7 ta, apparat nomi Nexus Shimano, yaponskiy. Shu velosipedimiz diskalar dur alyumin 2 qavatli bo'ladi. Spisalari esa nerjaveyka. Generatorlargacha Nexus Shimano. Xenon LED faralari bor. Ramalar to'liq dur alyumin. Velosipedimiz holati o'ta ham ideal holatda. Egalari italyanskiy Gelveger. Velosiped buqasini minaman obunachilar uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumotlarni so'rash mumkin. Vinislari bemalol o'zlaringga moslasalaring bo'ladi. Yaqinlashtirib, uzoqlashtirsalaring bo'ladi. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Shu velosipedimiz nomi Ensu, razmerlari 28. Eslatib o'taman, o'rtalarida amortizatorlari bor. Juda ham yumshoq bo'ladi velosiped, komfortli. Skor soni 7 ta, hamda oyoqda tormozlari bor. Diskalar dur alyumin. 2 qavatli bo'ladi. Ranglari ham juda ham noodatiy, yaltillab turadi. Faralari Xenon LED fara. Velosipedimiz holat ideal holatda. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Kimga shunaqa svejiy velosiped kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib, bog'lanib, velosiped bazamizga yoki kelib xarid qilishlari mumkin, yoki dastavka xizmatimizdan foydalanib o'zlarining hududlaringga dastavka qildirishlari mumkin. Eslatib o'taman, velosipedlarimiz soni cheklanmagan, barcha turdagi velosipedlar mavjud. Sizlarda City Star nech pul degan obunachilar uchun shu velosipedimiz City Star modeli 2 yil garantiyasi bor, atigi 2 600 000 so'm. Bundan ham arzoni bor, bundan qimmatrog'i ham bor. Bemalol xarid qilishlari mumkin. Shu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Bemalol velosiped bazamizga tashrif buyurib xarid qilishlari mumkin. Velosipedimiz holatlarini ko'rib turibsizlar. Holatlar yangidek. Xudo xolasa barchaga yoqadigan velosipedlar.